Ey Muhammad aleyhisselam, mening öz jonlariga jinoyat qilgan bandalarimga ayting. Bandalarimga ayting. Meni bandalarimga ayting. Mana shu bandalarim deb Alloh taolo bandasini o'zini ismiga izofa qilishligi, o'zini ismiga qo'shib aytishligi bandalar uchun sharafni cho'qqisi. Alloh aytayapti, meni bandam deyapti. Muhammad aleyhisselam qayerda Qur'onda zikr qilingan bo'lsa, birodalar, Ahmad, Muhammad, Mahmud ismi bor Rasulullohni. Rasul nabiy degan joyi bor. Lekin u zotni izzat ikrom qilishlik o'rnida mening qulim degan. O'zining bandasiga kitobni tushirgan Allohga hamd sano bo'lsin. Subhanallazi asro bi abdihi. Ana shu Isro kechasida bandasini sayr qildirgan Allohga hamd. Har qanday aybdan pok. Bandasi. Banda degan so'z inson uchun eng katta sharaf. Kimi bandasi? Kimi bandasi? Allohning bandasi.